Assalomu alaykum. Xaloliddin o'z YouTube kanalini muxlislar. Akalar o'zini. O'zi chiqib olganda ishaydi. Bu yoqda kelyapmiz. Tog'da. Xudo xolasa. Lochin akamizda yaxshi zo'r otlari ko'p ekan. Hozir toqqa kelyapmiz. Mana ko'ryapsizlar. Hozir tog'da yaylovda otlar yuribdi. 25-30 ga yaqin. Xudo xolasa sotilar ekan hammasi. Bugün bir video qilamiz. Agar oluvchilar bo'lsa, shu ekranda ko'rinib turgan nomerlarga Lochin akaga bog'lanasizlar. Tog'da yuribman mana. Vodiyda, Pirvaldagi tog'larda. Xudo xolasa chiqarib bersak, oluvchilar bo'lsa, klientlar bo'lsa yetkazib beradi dostavkalar bilan. To'g'rimi Lochin aka? Barolayk, hozir borman video qilamiz. Ha, akalarimiz ishlaydimidan ishlab ketib boryapti tepaga. Assalomu alaykum, Xaloliddin o'z YouTube kanalini ko'pkar sevar muxlislar va otchanavandalari. Bugun mana xudo xolosa yana yaxshi bitta yangilik video qilib taqlayapmiz. Optim narxlarda tog'da otlar sotilyapti ekan. Andijonlik akalarimizni obsha tuqqan biyalari optim narxlarda narxlanyapti 10 milliondan to 30 milliongacha. Bu yerda soat nechta? Lochin aka? 23-da. Hammasi tuqqan. 8-tasi tuqqan. Ha, vodiy Pirvaldagi tog'larda yuribdi bu otlarimiz. Agar oluvchilar bo'ladigan bo'lsa, qiziquvchilar bo'layotgan bo'lsa, mana shu ekrandagi ko'rinib turgan nomerlar bilan Lochin akamiz bilan bog'lanasizlar. Mana bu yerda hozir hammasi tuqqan. Tog'ga chiqdik. Ertalab chiqqanim. Hozir dalni moment soat 13:15:48. Juda qiynaldik tog'ga chiqib olguncha. Shunga qaramay, agar oluvchilar bo'layotgan bo'lsa, qiziquvchilar bo'layotganda bo'lsa, biya qidirib yurganda bo'lsa, dastavkalarimiz ham bor. Kelishilgan narxlarda o'zi Lochin aka bilan gaplashasizlar. Telefon raqamlari yuzda turibdi. Uylaringizgacha ham yetkazib beradi. Ya'ni o'zlaringiz kelishaverasiz. 10 milliondan 30 milliongacha narxlangan. Hozir mana bu yerda hammasi bolachalari. Hozir tog'da yuribman mana. Pirvaldi tog'larida. Shunga akamiz chaqirganiga keldik. Xudo xolosa nasib bo'lsa yana oluvchilar chiqadigan bo'lsa, bundan tashqari yana Andijon o'zida ham choptirayotgan otlari bor ekan. Xudo xolosa uni ham chiqaramiz borib. Assalomu alaykum Lochin aka. Yaxshimisiz? Yaxshisiz. Yaxshi, Ramaz aka. O'zingiz yaxshimi? Bugun nasib bo'lsa endi video taqlayapmiz otlaringiz to'g'risida. Qanchadan sotyapmiz? Otlari qanaqa? Shu vaqtda ma'lumot berib ketsangiz. Qorabay, bitta banchak bor. Bitta temirko'k biyamiz bor. Ular shu Uloqchotdan qochgan Yevropadan. Qorabay asosiy qismi Qorabay otlar. 8 tasini bolasi bor. Yaxshi, Uloqchotdan qochgan o'tganlar. Yoshlari shu 1 yoshdan bitta katta biyamiz bor. Shu biya 7 yosh. Qolgani shu 6, 5, 4 yosh. Shunaqa biyalar. Qanchadan narxlayapsiz endi xudo xolosa bular aka? Baribir oladiganlarga ham juda qiziqda. Mana shu 1 yoshdagilarni shu 1 million deyapmiz, kami bor.
qolganlari shu 15, 20, 30 million atrofida. Kelishtirib qo'yib beramiz. Toshni manzilda ham aytib o'tib keting. Hozir bu otlar turgan joy. Pirivalda turibdi. Pirivalda Ko'ksaroy degan joyda. Tog'da turibdi. Xolos agar kelsak dastlab kela olamiz. Xudo xolosa nasib bo'lsa, olayotgan kalamiz juda ko'p. Hammasi yetib boradi, xudo xolosa. Do'stlar, mana akamiz lochnaka aytib o'tyapti, narxlarini aytib o'tdi. Mana otlari, biyalari hammasi shu yerda. Hozir damunib, hammasi yemishini yeb, nima qilib, o'zimiz ham hozir chiqib oldik. Juda ham uzoq ekan tog'. Keptirib mana sizlar uchun shu video taxlayapmiz. Mehnatimiz qadrlab qo'yasizlar. Like bosib qo'llab-quvvatlab oluvchilar bo'lsa, Telegram, WhatsApp, Imo, Instagram sahifalarida ham tarqatib qo'yaveringizlar o'zlaringizdan. Mana biyalari, do'stlar. Hammasi tog'da hozir. Qiziquvchilar bo'lsa, dastavkalari bor. Bemalol yetkazib beradi akalarimiz. 23 ta soni hammasi. Bolalar 8 tasi tuqqan ekan. Kelib turib yoki aloqada bo'lib so'rasa, tog'dan olib tushib beradi o'zi. Aytgan joylaringizga yetkazib beradi, dastavkalari bor. Do'stlar, yana bir bora aytib o'tamiz. Bu biyalarni ichida mana shu erkak otimiz yurgan. Endi qochirganmi yo'qmi, bu 50 ga 50. Osalaringiz baraka topasizlar. Bemalol telefon qilib savdosini qilsalaringiz ham bo'ladi lochin akamiz bilan. Otlari hammasi zo'r. Hech qanaqa kasallik, nimalar otlar yo'q. Hammasi rangi ro'yi toza. Osalaringiz baraka topasizlar, xudo xolasa. O'sha yetkazib qo'yingizlar gruppalarga. Optim biyalarimiz sotilyapti, narxini aytib o'tdi 10 milliondan 30 milliongacha. Hammasi shu yerda otlarimiz, toylarimiz. Bolachalari ham hammasi mana toza. Hech qaysi kasal emas bolachalari ham. Otlarimiz ko'p, biyalarimiz yuvosh, yuvoshlikka tepmaydi. Bolachalar, bolachalar ham shu bo'lgan bo'lsa bir haftalik bo'lgan tuqqanlari. Birinchi balasi nima?